Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli ommaviy axborot vosita vakillari. Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tildiki, oxirgi yillarda ilm fanni rivojlanishida juda ham katta salmoqli qadamlar qo'yildi desa mubolag'a bo'lmaydi. Sababi shu paytgacha mana shu ilm fanni tartibga soladigan qonun hujjatimiz yo'q edi va ilm fan ilmiy faoliyatga oid mana ilm fan va ilmiy faoliyat to'g'risidagi qonunimiz qabul qilinishi bilan umuman bizda jamiyatda olimlarimizga juda ham katta bir shart-sharoitlar yaratildi. Bu shart-sharoitlarni eng kattasi albatta birinchi o'rinda bizni olimlarimiz oldida bir imkoniyatlar, ya'ni raqobatdosh bir muhit paydo bo'ldi. Ikkinchidan samaradorlikka qaratilgan bir javobgarlik hissi paydo bo'ldi va uchinchidan manfaatdorlik darajasi oshdi. Ya'ni mana butun jamiyatimizda kuzatilayotgan barcha sohalardagi singari ilm fanda ham manfaatdorlik bir yo'lga qo'yildiki, innovatsion faoliyat to'g'risidagi qonunimiz bilan bu manfaatdorlikni darajalari yaxshilab belgilab berildi. Demak, shu ikkita katta hujjatimiz, normativ huquqiy bazamiz olimlarga juda ham katta bir shart-sharoitlar yaratdi va mana shu sohada biz qator o'zgarishlarni qilishimiz kerakligi ham bu qonun hujjatlarimiz orqali belgilab berildi. Birinchi o'rinda aytish kerakki, mana shu grantlar berish tizimi albatta bu juda ham bir murakkab bo'lgan jarayon, ya'ni manfaatlar to'qnashuvi juda ham yaxshi ko'rinadigan bir jarayon. Shuning uchun dastlabki qilingan katta qadamlardan bu tizimni albatta isloq qilish kerak edi. Bu tizimda biz mana shu davlat buyurtmasi asosida ilmiy faoliyatga oid davlat dasturlari shakllantirilishi ko'rib chiqildi. Va bu davlat buyurtmasi asosida 3 xil tipdagi grant loyihalari berila boshladi. Ya'ni birinchisi o'sha tematik mavzular asosidagi grant loyihalar, ikkinchisi maqsadli grant loyihalari va uchinchisi o'sha tashabbuskor loyihalar. Oldingi yillarga e'tibor beriladigan bo'lsa, faqat tashabbuskor loyihalargina moliyalashtirilar edi. Ikkinchi qo'yilgan qadam mana shu tematik mavzularga oid loyihalar ko'proq ahamiyat berila boshladi, loyihalarga ko'proq ahamiyat berila boshladi va bular muntazam ravishda e'lon qilina boshlandi. Ilgari har 3 yilda, har 2 yilda, har 5 yilda e'lon qilinadigan mana shu tashabbuskor loyihalardan biz voz kechib, tematik mavzudagi loyihalarni har oy vazirlik tomonidan e'lon qilinishi mana bugungi kunga kelib 39 ta tur loyihalar e'lon qilindi. Bu olimlarimizga juda ham katta imkoniyatlar eshigini ochmoqdaki, sababi bir tematik loyihalarda davlat buyurtmasini ololmagan olimlarimiz albatta bir oy uzoqi bilan 45 kun ichida yana ikkinchi loyihalarga arizalar topshirilish imkoniyati paydo bo'ldi. Bu o'sha raqobatdosh muhitni shakllanishiga katta turtki bo'ldi desak bo'ladi. Va uchinchi bir katta qo'yilgan qadam, men aytishim kerakki, bu joyda loyihalarni tanlovlari e'lon qilingan paytda loyihalarni berilayotgan buyurtma mahsulotini aniqligi va loyihalarga berilayotgan summani aniqligi bu juda ham katta bir qadam bo'ldi desak bo'ladi. Sababi tashabbuskor loyihalarda, o'tgan yillardagi tashabbuskor loyihalarda mana shu summalarni, loyihalarni summalarini aniq bo'lmaganligi, bularni har xil darajada har xil o'zgarishlarni kiritilishi natijasida biror bir maqsadga yetib bo'lmaydigan loyihalar ham ko'p berilgan edi. Va bu albatta mana shu ommaviy axborot vositalarida, bizni veb saytimizda e'lon bo'lgandan keyin bu mavzuga berilgan buyurtma mahsulotini va mablag'ni miqdorini hech kim o'zgartirishga haqqi yo'q. Bu o'sha kollegial organ, bizni ilmiy kengashlarimiz yoki bizni vazirlikni hay'atida agar shu isbotlab berilsa buni o'zgartirish mumkin bo'ladi. Va bu mana keyingi qadam bo'ldi va to'rtinchi qadam, men aytamanki, buni hammamiz yaxshi bilishimiz kerak. Manfaatlar to'qnashuvi deganda men bekorga buni birinchidan keltirmadim. Grantlar berilishda turli bosqichlar bor. Demak, grantni qabul qilib olish birinchi bosqich, ikkinchi bosqich bularni ekspertizadan o'tkazish, uchinchi bosqich bularga xulosalar berish va to'rtinchi bosqich moliyalashtirishga tavsiya etish bosqichi. Mana shu har bir etapda albatta olimlar bilan o'sha jarayonni olib boradiganlar o'rtasidagi to'qnashuvlar ko'p hollarda salbiy oqibatlarga olib kelganligini ham ko'pchilik mana
ko'p gapirishadi, lekin bu joyda biz nima qildik? Birinchi o'rinda mana shu bo'g'inlarning hammasini bir-biridan ajratishga harakat qildik. Ya'ni birinchi loyihani kim qabul qiladi? Loyihani qabul qilish jarayonini mana bugungi kunga kelgan to'la raqamlashtirilgan bizni o'sha veb saytimiz orqali minnovation.grant.uz portali orqali qabul qilinadi. Bunda hech kim loyihalarni olimlar to'g'ridan-to'g'ri o'zlari olib kelib yo vazirlik bilan yoki ilmiy kengashlar bilan bir muhokamaga tushadigan joylari yo'q, ya'ni bular olimlar bilan kontakt to'g'ridan-to'g'ri bo'lmaydi. Bu birinchi qadam, ikkinchisi ilmiy ekspertiza bilan mana qonunimizda belgilangan texnik ekspertizani bir-biridan ajratildi. Ilgari butun ilmiy ekspertiza va texnik ekspertiza farmatexnologiyalar agentligi, bizning vazirligimiz o'rnidagi mana shu agentlik tomonidan to'la bajarilgan bo'lsa, biz hozir vazirlikdagi ilmiy ekspertiza vakolatini ilmiy kengashlar, ya'ni olimlar qo'liga olib berdikda, faqat texnik ekspertiza o'tkazishni vazirlikda qoldirganmiz. Bu joyda ham bizni vazirlikdagi boshqarmalarimiz, fan boshqarmamizni asosiy vakolati doirasida faqat ilmiy texnik ekspertiza o'tkazadi va texnik ekspertizadan u yog'iga ularning vakolati yo'q. Bu joyda zanjirni bir marta uzilgani yana ko'rinadi va bu texnik ekspertiza deganda asosan o'sha loyihalarni hujjatlari to'g'ri tashkil shakllantirilganmi, bo'limlari to'g'ri qo'yilganmi degan bir savollarga javob beramiz va bu joyda olimlarimizga bitta yana imkoniyat taqdim etilganki, bu imkoniyat ham agar birorta kichik hujjatlar har xil yoki o'sha birorta imzo qolib ketgan bo'lsa, biz olimlarga buni 3 kun muddat bilan qaytarib berib, yana qaytarib olish imkoniyatini beryapmizki, asosiy maqsad yana loyihalarni qaytarish emas, loyihalarni olimlarga taqdim qilish. Va keyingi bosqichimiz albatta ilmiy ekspertiza. Ilmiy ekspertiza bu katta jarayon va bu jarayonni biz mana qanday tashkil qilindi, yangi tizimda bu olimlar qo'liga berildi. Ilgari ilmiy ekspertizani vazirlik qilib bir bittagina butun fanlar yo'nalishi bo'yicha bitta ilmiy kengash bo'lardi. Bu kengash o'sha xulosalarga bir o'zini munosabatini bildirardi. Hozir mana shu tizimdan voz kechib har bir fan yo'nalishi bo'yicha hozir bizda vazirlikda 18 ta ilmiy texnik kengash, 18 ta yo'nalish bo'yicha 21 tadan 31 tagacha olimlar qatnashadigan alohida ilmiy kengashlar tashkil qilindi. Bu ilmiy kengashlarning har birining o'zini raisi, o'zini o'rinbosari, o'zini ilmiy kotibi bor va loyihalar mana shu vazirlikdan ilmiy texnik ekspertizadan o'tkazilgan loyihalar ularga taqdim qilinadi. Bu joyda vazirlikdagi birorta vazir o'rinbosari yoki boshqarmalar mana shu jarayonda ishtirok etmaydi va ularni bu jarayonda ishtirok etishiga vakolatlari hammasi cheklangan. Bu joyda o'sha olimlarimizni o'zi hozir mana 18 ta ilmiy kengashlarda 450 tadan ortiq yangi olimlar ishtirok etyapti har xil yo'nalish bo'yicha va bu shu buni natijasida olimlar o'zlari ekspertizadan o'tkazib, albatta bu ekspertizalar pullik, vazirlik tomonidan ekspertizalar uchun pul to'lab beriladi va bularni xulosalarini tayyorlab bizni vazirlikka qaytadan kiritiladi. Bu kollegial organimiz hay'atimizda qayta ko'rib chiqiladi.